Assalomu alaykum, Nodir Judo xaridorlari. Nodir Judo do'konida nimalar скидка, sizlarga birma-bir tanishtirib o'tamiz. YouTube kanalimizga video qo'ymaganimizga ancha bo'ldi. Eng kalta xilma-xil variantlar, 200 minglik variantlar juda ham ko'p. Размер lari ham terilib qoldi. Mana bunaqa двойка larimiz, Uncloud, Fury 250 ming so'mdan, Boss. Bularning размер lari qaysi biridan bor, yo'q. Juda ham katta assortimentda orqalarida svitlari, расцветка lari, sarpaga kimga kerak bo'lsa, xilma-xil variantda eng kalta двойка larimiz bor. Bundan tashqari, bilasizlar, bizni do'konimizda Adidas Montana, mana bunaqa kuyovlar bop двойка larimiz, XB, Lycra, elastik material, mana Adidas Montanalarimiz narxi aslida 500 ming sotilgan, 250 ming so'mdan qilib beramiz. 20 xil Montana, 20 xil Adidas, to'rttadan svitlari bor. Расцветка lari bir-biridan chiroyli, sifatlari nihoyatda zo'r. Ko'rishlaringiz mumkin. Orqasi mana bunaqa paxtali bo'ladi. Zo'r. Детский, взрослый, молодежный, великан размер larimiz 300 ming so'm. Детский сезон xudo xohlasa yaqindan boshlanadi. Narxlari 300 ming so'mdan. Расцветка nihoyatda katta assortimentda eng kaltalarimiz. Ulgurib olib qoling. Undan tashqari magazin do'kon ichida xilma-xil mana shunaqa komplekt yozgi двойка larimiz, расцветка lari judayam ko'p. Шортик larimiz ham assortiment, mana shalvar, toqqa tog' сезон boshlangan, mana kalta шортик, uzun шортик, cho'miladigan шортик, kiyib yuradigan шортик, dam olishga shalvarlarimiz 150 ming so'mdan. Qimmatlari ham bor, bitta ikkita xilma xil variantda. Futbolkalarimiz bor, 90 ming so'm, milliy mahsulot. Skechers oyoq kiyimlarimiz размер lari kam qoldi, mana xilma xil variantda, narxi 350 ming so'mdan. Mana bunaqa тройка larimiz bor, тройка miz narxi 500 ming so'm bo'ladi. Ultra холодок materiallari nihoyatda zo'r. Do'konda, bilasizlar, barcha narsa скидка da. Yengi kalta mana bunaqa Adidas. Размер lari 48 размер dan 64 gacha bo'lgan размер lar, narxi 350 ming so'm. Mana bunaqa двойка larimiz ham xuddi shunaqa. Big Life fabrikada XB, mana bunaqa XB variantlar, плащёвка, mana Pekin фабричный bo'ladi, narxlari 350 ming so'm. Eng kalta 25 xil svitlari bor, to'rt xil расцветка da, холодок material, eng kalta bo'ladi. Shalvarlar bilan birga narxi 350 ming so'm. Futbolkalar judayam ko'p, 100 xil futbolka, Xitoy фабричный, narxi 150 ming so'm. Bilisi Uncloud, Nike xilma xil variantda. Bu yoqda 400 minglik variantlar, холодок, ultra холодок lar, mana xilma xil холодок, XB variantlarga великан размер lar, qalin спортивка lar. Mana, bilasizlar, bu do'konimizdan Turkiya bir taraf, mana xilma xil taraf ko'rishadi. Qaysi biridan размер bor, yo'q, narxi 500 ming so'm. Futbolkalarimiz pol klassika variantda, великан, обычный, mana nihoyatda katta assortiment, narxi 150 ming so'm. Kutamiz barchani Nodir Judo do'konida. Narxlar, bilasizlar, mana shunaqa eng oxirgi narxda, premium качество. Eng oxirgi спортивка lar bizda bo'ladi. Undan tashqari, birinchi этаж, D90 do'konimizda eng oxirgi 25-26-yilgi so'nggi премиум качество dagi tovarlar kelgan. Manzil eslatib o'tamiz: Abu Saxiy Center, ikkinchi qavat, B88 do'konda kutamiz barchani.